Hamiga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamolda ochilib, hurmatli tomoshabinlar, Toshkent shahar rohatdamiz. Rohat kurorga yaqin Yashnobod mahallasi ekan. Mana shu ona bola sigirimiz sotiladi ekan, hurmatli do'stlar. Bolasi Simental buqacha, mana shu zo'ridan. Onasi 20 taga yaqin sut berar ekan. Yelini dimlanmagan, mana hozir soat 1:30 bo'lyapti. Peshindan keyin mana olmaydigan video bo'lyapti bu hozir. Dimlasa bozorga tayyorlansa hali chiroyli bir yelindor sigir bo'lib ko'rinib turadi. To'g'ridan to'g'ri mana video qilyapti akamiz, sotadi ekan molni. Nechinchi bolasi aka bu? Ikkinchisi. Ikkinchi qorin ekan, Galishteyn. Galishteyn azoti. Mana yelinlar. Mana yelinlar. Sog'ishga udobni. Mazza sog'olasizlar, osalaring. Bolasi ham zo'r lekin. Bolasi 1 oylikda? 20 kunlik. 20 kunlik ekan bolasi. Soqqanda tepmaydi. Soqqanda tepmas ekan. Soqqanda tepmaydi. O'tdan ozgina qolgan ekan bu. 25 litrgacha bergan. Birinchi qorinda 25 litrgacha sut bergan ekan. Ha, shunday deyshapti. Ovqatdan qolgan molni yaxshilab boqish kerak. Ana keyin sutni olaverasiz, xudo xolasa. Narxi nech pul aka buni? 22 dollar. 22 million so'm ekan, hurmatli do'stlar. Kelishtirib berib yuboradi, xudo xolasa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana ona bola, bolasi Simental. Bolasi ham mana misol 1 yil yaxshilab yetalib tursangiz, normal pulga yetadi. Xolasangiz zot olishga yana ham kattaroq. 2 yashar bo'lsa, 2 yasharda bular shu 25 million, 30 million atrofida bo'lib qolsa kerak, xudo xolasa bolasini o'zi. Bolasi bu qacha mana. Kelaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar, kelganda yedishdi, sog'ligi hamma yog'ini ko'rib tekshirib olasizlar. Hammaga omad, kelaverasizlar.